Albatta, muxlislarimiz bizni she'rlarimizni faqat shu quvnoq she'rlar deb o'ylaydi. Yo'q, bizga tarbiyaviy ahamiyatga molik she'rlarimiz ham ko'p. Hozir sizlarga birinchi tavsiya qilgan shu turli turfa odamlar degan she'rimiz, ikkinchisi bor. Hayotda turli turfa odamlar uchraydi, shular haqida yozilgan. Sizga ayon qilay do'stim insonlarning xilini, lekin bilish mushkul ekan ularning qalb dilini. Bayon etay barin sizga, gar joiz bo'lsa tabir, malol kelmaydi bizga aytib etsak birma bir. Shundaylar ham bor hayotda birdam shukur qilmagan, o'zida ko'p ne'matlarni ko'rib turib bilmagan. Sen noshukur bo'lsang agar hasad o'rtar yuraging, hasadgo'ylik bilan bilgin hech kimga yo'q keraging. Deysan nega unda ulov, men yuraman piyoda. Bilsang agar ko'pchilikdan boyliging xo'p ziyoda, sanab beray ishonmasang barcha boylik davlating, eng avvalo bordir sening ot xur kitar savlating. Ko'pchilikdan ketib qolgan sog'lom jonu tanang bor, ancha muncha boylarda yo'q otang bilan onang bor. Ushbu dunyo qancha faqir, qancha sultonni ko'rgan, sen o'zingga nazar tashlab shukur qilishni o'rgan. Dunyoda ko'p boylar borki, og'zi sira ta'm bilmas. Million turar dorilar ham unga aslo kor qilmas. Senchi yegan har luqmangni lazzat ta'min bilasan. Shunday ekan hayotingdan nolib nima qilasan? Tanu joning sog'lomligi bilsang shu katta boylik. Hasaddan yiroq yursang umring o'tar chiroylik. Mashaqqatli bu dunyoda yashashning ko'p zahmati, faqirlik ham bilsang agar Allohning bir rahmati, doim dunyo ishlarida ortiga nazar tashlab tur. Shunda pok iymoningga yetmagay aslo putur. Ortingga boq ko'radursan sendan holi tanglarni, tashvish bilan kun kech qilar bedor kutar tonglarni. Sen ulardek emassan-ku, senda ko'proq imkoniyat, so'ray versang yetarkansan, faqat sof bo'lsa niyat. Ko'p narsasin borligida yetmaydi hech qadriga. Qo'ldan ketgach afsuslanib dard qo'shadi dardiga. O'tgan ishga achinishlik, o'ta ketgan nodonlik, bunday insonlar hayotda bilmas nima shodonlik. O'tgan ishda vijdon qiynar holat bo'lsa agarda, bu boshqaga istig'foring aytgin turib saharda. Ko'plar uchun xudo bergan boylikni sinov uchun. Shunday ekan yaxshilikka sarflaymaydi oh nechun. Ozroq tashabbusing bilan obod bo'lar mahalla, yoki yaqinlaring yo'qda senga muhtoj mahalda. Qodir bo'lsang vataningda bir go'zal bog' yaratgin. Butun dunyo niyohini sen yurtingga qaratgin. Deydi inson boy bo'lganda, boy bo'lsaydim yanada. Kambag'alning kuni qursin faqir kishi panada. Zar yig'ishni sal to'xtatib, yaxshilik yig'igin biroz. U dunyoga savob bilan gunoh ketar ekan xolos. Oqil inson moziylardan yaxshi ibrat oladi. Yiqqan barcha boyliklaring shu dunyoda qoladi. Hayotingni tutmagin sen johil qorun yo'lini, unutmagin Iskandarning ochiq ketgan qo'lini. Ba'zilarning gaplaridan hayron yoqa ushlaysan. Tinmay yolg'on so'zlaganini aytgin qanday xushlaysan. Ne desa ham nima desin, hech bir gapi yoqmaydi. Tavba, yolg'on gapirganda hatto kiprik qoqmaydi. Gapirmasa yolg'on, agar hasad ul azoblar. O'zida yo'q narsalarni bor deb aytar kazzoblar. Bundan senga ne foyda bor? To'g'ri gapir so'zingni. Hech kim o'nglolmaydi agar o'nglamasang o'zingni. Yolg'on doim o'z ortidan g'iybatni ergashtirar. G'iybat oxir u insonni vijdonini yemirar. Birovlarning ortidan ko'p tinmasdan g'iybat qilish, bilsang agar bir insonni tiriklay go'shtini yeyish, gar qo'lingdan kelmas ekan zarra misqol yaxshilik, yomonlik qilma, magar shuning o'zida yaxshilik. Yiroq bo'lsin hammamizdan hasrat, azob, uqubat, do'stlaringiz yo'qolib turing, yo'qolmasin oqibat. Yiqilganga yordamlashing toki turib olguncha. Tinmay savob qilavering toyi qilib qolguncha. Bu hayotda boyligingiz faqat ota va ona, asosiysi xotirjamlik, shukr, tinch zamona. Qadrin biling har ne'matni, hamma narsa omonat. Biling hosil berar aniq halol qilsangiz mehnat. Odamlar xursand bo'lsa kayfiyati a'loman, esingizdan chiqarmang hech. Shoir Ne'matulloh.